Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yana bir navbatdagi ijodimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bitta ko'rib baho berasizlar do'stlar. Bitta chiroyli holatda, go'zal holatda chiqdi. Xo'sh, tanishtirib borib ko'rsak, qisqacha gapiraveramiz. O'zi kech bo'lib ketyapti. 60 talik qozon bilan 22 talik hamda 16 talik tandir. Tandirda oldagi ozgina рабочий stol, gaz plita hamda moyka. Şimdi o'ta go'zal holatda chiqdi. Zontiklarni chiqarib olganmiz. Xo'sh, bu ijodimiz Namangan viloyati Norin tumani qaysi qishlog'i edi? Xo'jobod qishlog'i, Somsobazlar mahallasida. Bu safar bir 3-marta kelishim. Har doimgidek jarayonlari. Ikkinchi bittasini olamiz mana. Jamshidjon. Bo'ldi, shunday o'chiravering. Oyog'ingiz bilan bossangiz yaxshiroq bo'ladi. Hozirgina shamol bor, lekin boshini ko'rasiz. Yoqaveradi. Xo'sh do'stlar, şimdi bu go'zal holat. Ko'p bozorlari bilan. Xo'sh, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa do'stlar, albatta nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz hamda like, kommentariyada o'z fikrlaringni beramizlar degan umid qilamiz. Allohdan